Mana buni qaranglar, noinsoflarni, наглый трёхножка ni столба ni orqasiga bekitib qo'yishyapti. Yashirincha xizmat olib borish, radarlarni yashirincha qo'yish qonunga zid desa ham, baribir o'zligi bilganidan qolishmayapti. Bu трёхножка ni hozir Братский могила dan Sergeli to'rga keturishga qo'yishgan. И kechqurunlari ko'p joylarda bunaqa трёхножка lar qo'yilyapti. Полный manga video tashlab berishyapti. Yangi O'zbekistonda o'ng tomon, chap tomonga ham kechqurun qo'yishyapti. И Nurafshon yo'lida reshotkalarni orasiga bekitib qo'yishyapti, u yerda ham трёхножка. И телебашня ni oldida bitta Tracker birda oldiga qo'yib olib turib, bagajini ko'tarib qo'yib qo'yishyapti. O'shaning uchun ham yo'llarda yurayotganda ehtiyot bo'lasizlar. Yo'llarga полный трёхножка qo'yib yotishibdi. Xullas kalom, iloji boricha umuman tezlikni oshirmanglar. Iloji boricha 60 ta yurishga harakat qilinglar. Joninglar sog' bo'lsin.